Mana nabakamizni sizlar sotadigan joyga keldik. Vobken u safar ham chiqaruvdik обзор ini. Mana keldi bugun bir fura 1200 yil xalta kelgan. Akam sotyaptilar. Mana donlik variantlari u safar ham ko'rsatganman. 25 kilodan olaman degan ishqibozlari kelib beradi, telefon raqamingni aytasan. Hozir Nabakan oldingi nomerlari ham bo'lsa. Nomerlarni ayt. 99lik. 99 ha. 967 Aha. 42 48. 42 48 ga aloqaga chiqasizlar. Nabakan o'g'illari o'zlari o'z vodiyga u kishi yana ikkita furaga bosyaptilar. Uni ham обзор ini chiqaramiz. Kelaverasiz. Ha, kelaveringlar ana shu Vobkenga. U safargi joydan chiqaraman yana. Muammosi yo'q. Men o'zim ham kecha 50 50 xalta olib ketdim kelib. Mol semirishi, sut berishi va shu удар chiqadi. Ishlatib, buni ishlatib yurgan odam biladi o'zi qanaqaligini. Buni aytib o'tirish kerak. Yangi partiya kelgan. 25 ming. Mayli ham donlar ko'rinib turibdi ichiga. Bular bu yoqqa bir ikkita nimalar bor, ko'rsataman donlarni. Donlar ko'rinib turibdi mana. Mana donlar ana. Ha, mayliga ham mayin ana. O'sha samon nimani qo'shasizlar, yemni qo'shib berasizlar, mol 1 gramm qoldirmaydi. Effekti ham zo'r bo'ladi-da. Charchamanglar.